olum boy. Ye, dostum. Olayını. Yaşımsan? Zor, ne gel? Tınç. Bizi yaşım. Ha, rahmet olay şu. Miş kutsan? Şu, her doyum gidek kire. Hmm, kirekeşli. Ha. Şunaka. Bilesem, şunaka zor biznes başlayacağım ha. Dahşat. Kanaka biznes? Maşini alıp satma. Uzi. Bir de sen kovdun maşini alıp satmayken. Çünmeli, ben eski maşinelerini satmayayım ha. Ki yani bazarda durmayayım ha. Ben salondan yenge olayım ha. Şunu da satayım ha. Bitti maşinelerin faydası ki, ben de maşinelerini kit olayım ha. Bu iş mümkünmez. Şahmıysan mı? Hop, yenge maşinelerini kattan olasın. Ben şuna kadar zor tanışım var. Bir ay yakamı hop ki verir. Şartnamanı şunu da imzalayayım ben buldu. Mazza kılıp bazarga çıkıp pullab taşıyayım ki. Etken narxımı şunu da hop geçer. Ola şamayım ben Şamma sen yani özüm bilesen. Kana şuna kadar zor fayda kuvvetken bu sen. Taginde BMW mi, Mercedes mi? Zor zor inamarka maşinalar buluş gerek ediyor. Piyoda yürüpsen o. Bence yok öyle. Hemen bölümü hazır. Biznes getirken ben. Maşin olamam. Çünkü olsam, kegin kotlara fayda kılaman ki. Ondan ki Bentley mi, yok ki Tesla mı, şuna kadar zor maşin olamam. Ne mi? Hmm. Uzun öyle. Ben bir ayda 10 ta maşini satsam, şunda 40 bin faydası var. 40 bin? Ha? Oynayıp kulüp topuma. Harajetlerden taşkarı. Sof fayda. Çünkü sen o şapkası 50 milyon bulup gitti. Kevur ta şu işinge manem şirik gibi manem bir kisomlu bulup kalı. Yürüşün mü kara? Ben hazır 200 bin pul tükken mi? Hmm. Sen ona kadar pul topamayız abi babur. Eğer topsayım böyle şirik buluşumuz mümkün. Topama. 200 bin. Topama orta. Mali. Bıptı, yakışı bulardı. Buldu ben 200 bin topamam. Buldu. Bıptı. Şeri bulamız ha? Elbette. Geliştik. Sen kıdır. Ho. Vay, kayadan topaz 200 bin doları. Karındaşlarına sorup dur. Karındaşlarımda onun çöpülü yok. Kegin sizge 200 bin dolar tapşansan eken mi? Aldın 2 bin dolar tapi. Menge kara sana çündüm. Fakat bitener sana uylap gör. Bir ayda 80 bin dolar fayda buladın. Çün olsam sen uylap olsam mı? Vay çündüm. Lekin şun çöpül kimde buladı? Kim şun çöpül uydu sakla oturadı? Menge kara, az yine hesap kitap kıyın. Uylap görgün 80 bin içi. Bu yürüyüşüm bu ise 10 yıl diyen top almayayım ben. Doğru, hesapladım. Cüdeki hatta fayda. Lekin bir adına adam uzu yok ki. Aken ne yaptır? Akem de bunca pul yok. Aken de bunca pul yok. Lekin ortalar var. Boy uça, boy uça. Şuradan 10 bin, 10 bin kıp avayıp dursun le. Karımdaş ruhlarımızda ham, akem de ham, akemin ortakları da ham bunca pul yok, çünün yakır. Buldu, unutayım bu gapni. Ha, düşünerli. Bu mesela uzun mu karımdaşlarımdan mı, ortaklarımdan mı, kadar görme. Hazır. Ortağım git telefon kıp görücü. Hullas ortak. Pul topolmadım. O zaman topolmasan kerakdi böyle geldim. Çünkü bunca pulu var adam yaxshiroq biznes ketib qo'ygan bo'ladi-da. Doğru. Lekin sen shashting tushurma. Mani bitta zo'r tanishim var. Unda pul var. Beradi lekin. Qanaqa odam u? Bu adam tadbirkor. Xo'sh. Chet eldan mol olib kiradi. Faqat sen vaqtida pulini berishing kerak. Lekin foizga ham ishlaydi. Ay, o'zing o'ylab pulni olasan, mashinani men senga olib beraman, foydasini shunda olib cho'ntagingga solasan-da, tayyor pulingni qarzingni yopib qolasan. U odaming
Men tanımaydı ki pul vermedi menge. Mani etkin beredi. O'tgan kuni ham yaqin do'stimga olib berdim. Ke, ko'p gapirmay vaqtim yo'q, to'g'risi. Telefonini beraman, uchrashib gaplashib olasan. Xo'p, ayt raqamini bo'lmasa. Yoz, 94li. 68-32-33. Bo'ldi. Mana shu odam bilan ko'rishasan, faqat foizga beradi lekin. A, foizi ko'p emasmi? 10%mi shunaqa? Ha, 10% bo'lsa, har holda bankdan arzonroq tushadi. Ha, to'g'ri. Bo'pti, o'rta. Bo'pti. Gaplashamiz. Rahmat. Xo'p. Jamshidni o'rtoq ekansan, mayli. Jamshid hurmati bor, beraman senga pul. Rahmat oga, rahmat. Faqat garovga nima berasan? Garovga mashinam bersam bo'ladimi? Qanaqa mashina? Matiz. Nima? Odam kuldirmasang-chi? 150 ming dollar olib turib, garovga Matiz qo'yasan. Garovga qo'yilgan narsa qarzdan qimmatroq bo'lishi kerak. Masalan, uymi? Uyim bor. Qara qilib qo'ysam bo'ladi. Men nomingni o'tkazasan. Ha. Keyin pulni qaytarasan-ku. Ha. Shundan keyin borib, seni nomingga yana qaytarib o'tiramiz. Ha. Roziman, bo'ladi. Faqat bitta shartim bor. Bir oydan oshmasin. Ha. Chunki bu pul sheriklarimnikimda. Ha. Men chet elga jo'natishim kerak, u yoqdan menga mol haydaydi. Ha. Kelishdikmi? Kelishdik. Rahmat. Rahmat aka. Xo'p, rahmat. Rahmat. Sağ ol. Nimaga qo'rqasan? Hammasi nazorat ostida. Hammasini millimetr santimetrgacha hisob-kitobini qilib qo'yganman. O'xshamasa-chi? O'xshaydi. Tinchgina taksichiligingizni qilavering. Biznesga balo bormi? To'g'miyamsan. Chumchuqdan qo'rqqan odam tarix ekmaydi. Mashin ishim o'xshasa, bironta firmami, do'konmi ochib qo'yaman. Uni ustiga ijaraga mashina ham berib qo'ysam bo'ladi. Chakillab tomib turadi. Sen bilanmi? Bu yoqda mazza qilib yeb yashaymiz. O'ta bobingiz qilgan ish qilsangizchi, hech qachon biznes bilan shug'ullanmagan odam darrov katta ish qilishingiz menga yoqmayapti. 2 kere 2 to'r degandek, natijasi ma'lum-ku, nimaga qo'rqasan? Hammasi zo'r bo'ladi. O'zimga 100% ishonaman. Agar ikkilanganimda katta tavakkalga qo'l urmasdim. Mayli, ish qilib siz aytgandek bo'lsin. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Hammasi zo'r bo'ladi. Ya. Do'stim, qulluq bo'lsin. Ha, mashinani aytasanmi? Ha. Ha, bu. Bu yoqqa bu yoqqa borib kelishga yarasa bo'ldi. Ha, uni mana qo'y. Nima bo'ldi ish? Pul oldingmi? Ha, pul tayyor mana. Ketdingmi? Men bitta odam bilan ishlayman. Ortiqcha odam ko'paytirmagin degan. Bilasan, endi hozirgi kunda hamma o'zidan qo'rqadi. Mayli. Ma bu musafirlar. Ha. Bu yerda nech pul shunda? 150. O'sha kelishganimiz. Sanamayman bu musafir. Yo, sanalgan. Xotirjam bo'l. Aytgancha, shartnomachi qo'l qo'yishim kerak edi. Shartnomaga sen qo'l qo'yishing shart emas? Nimaga? 10 ta mashinaga qo'l qo'yib o'tirasam. Sani xaridorlaring bor-ku, mashinani olmoqchi bo'lgan paytda darro shartnomaga qo'l qo'ydiramiz. Notaris pulini bizga yonimizdan to'lamaymiz shunda. Yo'q, o'ylamayman. Ha, og'ayni, shunaqa o'ylash kerak, tadbirkorlik shunaqa bo'ladi. Endi mashina hal bo'ldi deb o'ylaver. Ularni qo'yishga joy top. Ha, aytgancha. 10 ta mashinani uyini, darvozani oldiga qo'ymasdan, keyin har xil gap-so'zlar ko'payadi. Kimdir videoga olib yana internetga tarqatorsa tekshir-tekshir bo'lib ketadi og'ayni bu yog'i. Sen qatga qo'yasan? Yangi yo'l debdi jiyanim bor. Kattakon hovlisi bor. 20 ta mashina sig'adi. O'sha yerga qo'yib qo'yaman. Ha, zo'r o'ylabsan.
Menam qarindoshlarim bilan gaplashib ko'raman. Birontasini uyga qo'yaman. Hozir begonani uyga qo'yib bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Begonaga umuman ishonch yo'q, e? Menga qara. Akaning uyiga nechta mashina sig'adi? 2ta. Nima edi? Endi 2ta mashina sig'sa, 2ta mashinani qo'yib turinglar-da, akaning o'zini mashinasi ko'chada turib tursin. Çünkü yangi mashinada ko'zga tashlanadi, keyin gap-so'z bo'lmasin. Xo'p, so'rab ko'raman. Telefon qilib ko'r. Alo, aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Kenayim, bolalar yaxshimi hammaligi? Aka, kuyoviz yangi mashina olyaptidilar. Uyga 2ta mashina qo'yib tursak deyaptidilar. Qayoqdan olyapti deysizmi? Bittasi bilan biznes qilishyapti. Men anig'ini bilmayman. Menga aytmadilar. Voy aka, qanaqa mashinaligini ham bilmayman. O'zlardan telefon qilib so'rab olarsiz. Xo'p aka, rahmat. Uydagilarga salom deb qo'ying, kelinglar. Voy, rosa ko'p savol beryapti shu akang. Endi nima qiling? Hamma narsaga qiziqadigan shunaqa odatlar bor. Voy. Sen ham o'zlariga telefon qiling deb aytishingni qara. Endi menga telefon qilib boshimni qotiradi. O'zingizdan mashinaning rangini, narxini aytmagan bo'lsangiz, men qattan bilay, nima deyishni bilmay qoldim. Ha, bo'pti, mayli. Oxirida xo'p dedim-ku. Mayli, bemalol qo'yuringlar. Ish qilib o'g'irlanmaganmi dedilar? Voy, yangi mashina qanaqa o'g'irlangan bo'ladi? Yana tag'in 2tasimish. Voy, namuncha? Akam hazillashdilar-ku. Shunaqami? Menga qara. Yo, mashinaning bittasini senga beraymi? Yo'q, qo'yin, kerak emas menga. Nima uchun? Maza qilib haydab yurasan? Ha? Yo, qo'rqaman. Qarang, hozirdan oyog'im qaltirashni boshlandi. Gapirmang. Hazillashdim. Uncha sotib pul qilamiz. Tohir aka ham mashina sotib olaman deb yurgan ekanlar. O'shalarga soting, jonni bolalar. Yo'g'i? Uni qo'shnimiz a? Qo'shnimiz. Ha, bittasini bo'lmasa shularga sotaman. Yana bittasini kimga sotsam ekan, kimga sotsam ekan, yana bittasini o'ylab ko'r. Begonaga sotgandan ko'ra o'zimizni bironta tanishga sotgan yaxshi-da. Kim olishi mumkin yana? Saydapani xo'jayinlar bor-ku, Amir aka. O'shalarga ayting. Uni ham so'rab ko'rishim kerak. So'rab ko'ring. O'zining bitta eski kobulti bor. O'shani sotib balkim olar. Balkim. Bozorga tushib chiqdim. Xo'sh, aylanib. Sen bozordan 500 qimmat aytyapsan. Azgina kelishtir. Yo'q. Kelishtira olmayman. Bo'lishi shu. Bozorda endi qanaqa mashina olib chiqadi? Aybi bormi, aybi yo'qmi? Bironta aybi chiqsa, ularni topa olmaysiz. Men shundoq qo'shningizman, yoningizda. Bilmay olib kuyib qolmang deyman. Siz olmasangiz, boshqa odamga sotaveraman, aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmasam. Qachon keladi mashinangiz? Mashina bir haftada keladi. Bo'ldi, mana. Puliz naqdmish qilib? Pulim naqdda, o'sha 1000 yetmayapti-da. Ha, hali bir hafta vaqtingiz bor, aka. Bir haftada topib qo'yasiz. Ya bir hafta emas, ertaga ukamdan iltimos qilaman, beradi. Ha, bo'lmasa mashina kelishi bilan sizga qo'ng'iroq qilaman, aka. Bo'ldi, albatta. Ko'rishamiz, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xo'p. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p, ko'rishamiz, xudo xolasa. Ana, onasi 7-chi xaridor ham tayyor bo'ldi. Yana 3 ta topsak, xudo xolasa ishimiz yaxshi bo'lib ketadi. Bittasini o'ziga olib qoling. Shuna qilsammikan, a? Maza qilib haydab yurasiz. O'zingizni eski mashinangizni sotib yuborasiz. Rostana. Arzonga tushyapti-ku, to'g'rimi? Bittasini olib qolsam, olib qolmandi. Shuni aytyapman-da.
Yok. Keyin bunday qilaylik. Hozir eski mashinani sotgandan foyda yo'q. Yangi mashinani esa qimmatga sotyapmiz. Ozgina foydalanib olaylik. Bu gapingiz ham to'g'ri. Eski bo'lsa ham o'zimni matizimdan qo'ymasin. O'zi qanaqa ranglarni aytgansiz mashinani? Rang to'g'risida umuman gaplashmadik. Voy, shuncha pul berib nega rangini tanlamaysiz? Yana hammasini rangi taksiga o'xshab sap-sariq bo'lmasin? To'g'ri aytasan. O'ylab ham ko'rmabman. Voy, telefon qiling. Ayting, qop-qora bilan oq bo'lsin, bo'lsa agar. Ha, xo'p, shu xayolimga kelmabdi hozir. Ye. Telefoni o'chiq deyapti-yu. Ha, mayli. Ertaga boraman-u, o'shanda gaplashib olaman. Aka, sizga o'z akamdek ishonaman. Shu pulni sizda turib tursin. 500 ming dollar. Bo'ldi. Eng zo'r bankka qo'yganda ishonaver. Rahmat aka. Ulardan zo'r saqlab beraman. Rahmat. Abba, yana telefon qo'yibdi-ku bu bola. Kim ekan? Ha, o'rtog'im, olim bor-ku. Ha. Alo. Ha, rangini nima farqi bor? Ha, birinchi mashinali kelsin. Senga yoqmagan rangi bu qosachi, meni mashinalarim bilan almashib olamiz. Ha. A, to'polonni ko'rdingmi kecha? Ha, internetga videosi chiqib ketgan-ku. Men salondagilar bilan gaplashdim. Bizaniki tayyor ekan. Faqat tekshiruvchilar kelgan dedi. Ha, shular ketgandan keyin sekin chiqarib yuboradi bizani mashinalar. Endi hisobot topshiradi, bilasan-ku. Bo'pti, xavotir olma. Xo'p. Rangi qanaqa dedi? Yomon ham sot dedi shu o'rtog'ingni bechara. Qayoqda yuribsan? Magazinga borib keldim. Jamshid aka bilan gaplashdingizmi? Mashina rangi nima bo'ldi? Gaplashdim. Xohlagan rangingni tanlab olasan deb aytdi. Voy bu zo'ru, bunaqadan shunaqadan topasiz. Topaman-da. Agar pul tushsa, yangi muzlatgich bilan yangi gaz plita olib bering. Xo'p. Olib beraman, faqat sekin-sekin. Bittada hamma pulni ishlatolmayman. Bitta-bitta olib beraman, xo'p. Yana bir gap. Uyi ozgina ta'mirlasak bo'lardi, qarang. Odam kelsa, suv oladi. To'g'ri aytasan. Xudo xolasa uyni ham ta'mirlaymiz. Uyinichi? Senga yoqadigan qilib haytek qilib ta'mirlaymiz. Ko'rgan odamni og'zi ochilib qolsin. Nima deding? Zo'r. O'zi dunyoga bir marta kelamiz onas. Hali uyi dabdabali, hashamatli qilib remont qilib beraman, kelishdingmi? Ko'rgan odamni og'zi ochilib qolmasa hisobmas. Zo'r qilib beraman. Rahmat, baraka toping. Faqat ozgina sabr qilib turasan, xo'p? Nima bo'ldi? Gentra o'xshamayapti. Boshqasiga sotib olibdi. Nimaga o'xshamaydi? Tayyor degandingku. Boshqasiga sotib olibdi. Lekin xavotirami? Gentraning o'rniga aybini yuvishchi elektromobil yuboradi. Voy, men elektromobil nima qilaman? Menda Gentra oladigan xaridorlarim tayyor turibdi. Ay, elektromobilni kimga sotaman? Og'ayni, Gentrachi trenddan qoldi, tushunasanmi? Hozir hech kim haydamayapti, hamma elektromobilga o'tib ketgan. Keyinchi foydasi ham zo'r qoladi. 150 ming tikib 40 ming foyda qilmoqchimidi? Ha. Endi 50 ming qilasan, tushunasan? 50 ming? 60 ming ham qolishi mumkin, tushuning? 60 ming. Unda bo'lsa yaxshi-ku. Ha, elektromobil og'ayni, to'kib tiqasan, haydaysan, bo'ldi. Xaridori ko'p. Gazda o'chirtka turmaysan, benzin quymaysan. Ko'chani qara, elektromobil bosib ketdi-ku. Bo'ldi, Gentra narxi tushib ketgan.
Yok ya. Ha, hali şunaka fayda kılasın. Ya kaytengi rahmet deysen kegin menge, oğan. Hazır. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Botir aka, yaxshimisiz? Charchamasdan. Charchamay. Pulni olib ketgani keldim, tayyormi? E? Bir oy bo'ldimi? Bir oy bo'ldi. Ha. Botir aka, ozgina sabr qilib turing. Qanaqa sabr? Kelishganmiz deysan bilan ukajonim. Xullas aka, 5 ta 10 ta jentraga shartnoma qilgan edim. Ozgina ishimiz o'xshamay qoldi. O'shanga elektromobilga shartnoma qilganman. Xudo xolasi o'xshaydi, darrov pulingizni beraman aka. Qanaqa mashina olishim bilan meni ishim bor. Meni pulimni bergin, bo'ldi aka. Men chet elga jo'natishim kerak. Ular menga mol jo'natadi. O'zi aka, men aybim bilan kechga qolmadi-yu. Sahibi bo'lmasa, meni aybim bilan bo'ldi bu aka. Yo'q. Unaqa demoqchi emasman. Sizni ham aybingiz bilan emas, meni ham aybim bilan emas. Sherigimni xatosi bilan shunaqa voqea bo'lib qoldi-da. Ozgina sabr qilib turing, men qaytaraman. Hop, endi men nima qilishim kerak endi aka? Aka, iltimos, bir hafta kutib turing. Bir hafta. Qanaqa bir hafta? Bir kun muhlat beraman senga. Topsang, topding, bo'lmasa uyni sotamiz. O'zing bilan shunaqa kelishganmiz. Aman bol, hayır. Obo. Botir akang uyini sotib yuboraman deb qo'rqitib yotibdi deb o'rtoq. Men bugun gaplashdim. Xo'sh, mashinalarimiz tamojnida turibdi. Rastamojnika qilaylik, olib chiqamiz. Qachon chiqadi deb endi kutib tura olmayman-da mana. Tezroq chiqar. Ha, endi 1-2 kun kut endi. Men ham kutib turibman. Botir akang ertaga kelaman degan-da. Ha, endi 1-2 kun kutsin endi u ham. Unga tushuntirib bo'lmaydi o'rtoq. Mashinalarimiz tamojnida degan tushunadi. Ha, u ham chet eldan mol olib kiradi-ku. İş kılıp çünse buldu. Mail etip görme. Ha, çüne de ye. Yemenem bir iki mertte yeteyim mi? O zinem bir telefon kıp etip koyayım orta. İz vardı bana. Ha, buldu buldu. Ben o zaman yeteme. İltimas kıp koyama. Az yine kutuşumuz kere yine. Obo, telefon kıp attı kere. Kim? Batır. Olayım. Ya osam hozir yana pulini so'raydi. Qachongacha qochib yuras? Oling javob bering. Alo, assalomu alaykum Botir aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Pul tayyor bo'lib qoldimi? Ha, ha, tayyor bo'lib qoldi aka, tayyor. Ha, tayyor bo'lsa, hozir oldinga boraman. Yo'q, yo'q. Mashina tamojnida turibdi-da hozir. Muammolaring meni qiziqtirmaydi. Pul topmasang uyingga xaridor bilan boraman. Qanaqa xaridor? Uy oladigan xaridor bilan. Uyingni sotaman bo'ldi. Yo'q, yo'q aka, siz meni eshiting. Ertaga kechgacha uyingizga pul olib borib beraman aka. Xaridor olib kelmang. Oxirgi imkoniyatli ekan. Bo'ldi, agar olib o'tmasam mayli, keyin uyni sotishingizga qarshi emasman. Kelishdik. Kelishdik, aka. Xo'p. Nima deyapti? Ertaga kechgacha pulni topmasam uyni sotarkan. Bekor ertaga kechgacha ham dedingiz. Agar topolmasangiz-chi shuncha pulni? Ey, men vaqt cho'zish uchun shunaqa dedim. Bo'lmasa ertalabdan xaridor bilan kelardi. Bo'lmasam turing, harakatingizni qiling. Nima qilib o'tiribsiz? Hozir men Jamshidga telefon qilaychi. Apparatni o'chirib qo'y.
Yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Shunaqa paytda buni ham telefon o'chiq. Nima bo'ldi? Seni mashinada tamojniya kelgan ekan. Xo'sh. Lekin ozgina muammo bor. Yaqinda katta yong'in chiqdi, xabaring bor, to'g'rimi? Mashinalarimizga zarar tegibdi-da, chunsam. Endi nima qilamiz? Xavotir olma. Bizlar hali qabul qilmadik, to'g'rimi? To'g'ri. Ovotganda yaxshilab tekshirib ko'rib olamiz. Ha, endi brak bo'lsa, qirilgan, shilingan mashina menga ham kerak emas. Shuni aytaman-da. Undan ko'ra ozgina kutaylik. Zo'rlarni olib kelishadi. Undan keyin olaveramiz. Yomon bo'pti-da. Botir aka bor-ku? Ha. O'sha uy sotamiz, xaridor olib kelaman deb jonimga tegdi-da. Sen Botir akaga yaxshilab tushuntir. Tushunadigan odam. 40iga chidadingizmi aka? Yana biriga ham chiding degan. Shuncha tushuntirdim. Umuman gapimni tushunmayapti-da. Uyi bo'shatdi. Endi boshqa ilojimiz yo'q. Agar brak mashina kerak desang, olur. Lekin sota olmaysan. Yo, menga brak mashina kerak emas. Endi ozgina kutar ekanmiz-da. Bir hafta kutaylik. Agar o'xshab qolsa 3-4 kunda ham kelishi mumkin. Xolasi mana bu gazellar ham olib kelaman. Kerak emasmi? Ertaga kechgacha pulni olib uyizga o'taman degandik. Mana bir kun ham o'tdi ukam. Pul topolmagan bo'lsa xafa bo'lish yo'q. Uyni sotaman endi. Aka. 3-4 kun. Ko'p emas. 3 yoki 4 kun. Qanaqa 3-4 kun? Men senga aytganman. Bu molli puli. Chet elga jo'nataman deganman. Meni sheriklarim yeb qo'yibdi. Telefon qilib qo'ymayapti meni. Aka. Mashinalar kelgan. Tamojniyada turibdi. Agar eshitgan bo'lsangiz, tamojniyada ozgina yong'in bo'pti-da, mashinalarga ozgina zarar yetgan. Shuni yangisiga almashtirib, yangisi kelishi bilan albatta pulingizni qaytaraman. Mancha boshqa kuta olmayman. Ertaga soat 10 gacha pulimni qilib berasan, bo'lmasa xaridor olib kelaman, uyingizni sotamiz. Aka, unaqa qilmang. Iltimos, unaqa qilmang, aka. Boshqa ilojim yo'q, aka. Bo'lsa pul top. Ish chapasiga ketishini bilmagandim-da, aka. Xo'p, men nima qilay? Aka, ozgina sabr qilib turing. Albatta qaytaraman. Foizlari bilan qaytaraman. Iltimos, aka. Qachongacha sabr qilaman? Boshqa iloji yo'q. Aka, hamma narsani ilojisi bor-ku. Shunaqami? Agar hamma narsani iloji bo'lsa, har ilojini qiyindi, ertaga pulni to'g'lab bergan menga. Uyimni sotsangiz, aka, qayerda yashayman? Oilam, bola-chaqam bor. Qarindosh urug'laring bordi, borasan-da endi. Shunga kelishganmiz-a, uyni sotasiz. Agar pulni qilib bera olmasam degandek. Endi men nima qilayman, aka? Qarindosh urug'laring bilan gaplashginda, sekin ko'chish harakatini qilaver, pul topa olasan. Aman bu. Şikal. Botir aka nimada? Men bilmayman. Qarindoshingizga ko'chasanmi? Xullas kalom uyi bo'shat degandek ma'noda gapirdi. Xaridor olib kelarmish. Voy, endi nima qilamiz? Kimdandir olib tur. Qaytaramiz. Qarindoshlaringdan so'ra. Nima meni qarindoshlarimga yopishib olgansiz? Boring, o'zingizdan so'rang. Hammani qarindoshlarim bilasan-ku. Puli bo'lsa ham bermaydi. Voy, men kimdan olaman shuncha pulni? Bo'lmasam Jamshidga telefon qiling. Menga kerak emas mashinalaring, pulimni qaytardi deb ayting. Jamshidda ham kechadan beri telefoni xizmat doira bo'lib yotuvdi. Xo'sh, telefon qilib ko'ringchi. Ayting, uysiz qolamiz, kerak emas mashinalaring boshingda qolsin deb ayting.
aparatı uçurken, yoki hizmet doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Aytdim-ku, hizmet doirasidan tashqarida. Obbo, ish qilib qochib ketmaganmikin? Voy, qayoqqa qochadi? Mani yaqin do'stim-ku bu. Balkim telefonni quvvati tugagandir. Kechadan beri ya? Bilmadim endi nimadir bo'lgandir. Ish qilib tinchlik bo'lsin. Xaridor olib keldim mana. Aka, nimaga ekan? Men uy sotmayman. Bu uy kimniki o'zi? Uy meniki aka. Ey, qanaqasiga seniki bo'ladi. Gap bunda aka. Xullas, bu biznes qilaman deb qarz olgan. Xo'sh. Qarzini to'lamayapti. Xo'sh. Uyni garovga qo'yib, men nomiga o'tkazgan. Agar pulini berganda, men unga qaytarib berardim. Botir aka, mashina kesin aka. Turkunda olib chiqamiz. Ishonmasangiz ana Jamshiddan so'rang. Qaysi Jamshid? O'rtog'imda sherigim. Ani firibgar etmayapsanmi? Yo'q, men sherigim. Taniysiz-ku aka. Voy, u firibgar u. Men aytayotgan Jamshid bo'lsa, qani rasm bormi? Yo'q, rasmi bor aka mana. Rasmi bor. Mana Jamshid degan bola bor edi. Mana, mana, rasmi bor. Xuddi shu, men tog'amning o'g'lidan ham qarz olib, chet elga qochib ketibdi bu. U Jamshid, men o'rtog'immi, meni uxlatmaydi u. O siz aytayotgan boshqa Jamshid bo'lsa kerak. İnternet ko'rmayotgan ekansan shekilli. İnternet tarqalib yotibdi. Qancha odam buni qidirib yuribdi bilasanmi? Mendan ham katta qarz olgan. Telefoni o'chiq. Telefon qildingmi? O'chiq telefoni. Ha, uyiga borsa, uyini ham sotib bo'lgan ekan. Uxlating uka, meni ham uxlatib ketdi. Keyinchi bu Jamshidni umuman mashinaga aloqasi ham yo'q ekan. Voy. Ablah. U meni do'stim edi-ku. Mana do'stim edi-ku. Tinchlik. Xo'jayin yaxshimi? Yo'q, hali o'sha. Bugun palataga olishmadi. Qo'l oyog'i ishlayaptimi? Yo'q, hali ishlamayapti. Xudo shifo bersin. Rahmat. Endi kelin, meni ham to'g'ri tushunasiz. Oradan shuncha payt o'tdi. Mana xaridor olib keldim. Uyni ko'rsatmasak bo'lmaydi. Endi xo'jayiningiz bilan shunga kelishganmiz. Xabaringiz bormi? Mayli, bemalol ko'raveringlar. Kiring o'ki. Bo'ldi, olaman. Azgina ta'mirlash ishlari bor ekan, deyazi. Endi oldin sotib oling. Keyin o'ziga yoqqanday qilib ta'mirlab olasiz. Xudo xolisi. Qachon bo'shatishimiz kerak? Iloji bo'lsa tezroq bo'lgani ma'qul. Odatda bir oy kutilardi. Bir oy yetadimi? Mayli. Men seni nima desam shuday. Ha, bo'ldi, bir oyda bo'shatib beradilar. Sog' bo'ling. Xo'jayinga salom aytib qo'ying, rahmat. Ketdik. Mayli. Mayli, sog' bo'ling. Notariusga o'tib, hozir hammasini hal qilamiz.
Endi xo'jayinga nima deyman? Endi qayoqqa boramiz? Yuraklarni ko'tararmikan? Jamshid pulni ko'rsam. Uy sotildi. Zo'r ish bo'pti-ku. Qolgan pullarni ham qo'shib, meni ham haqqimni qo'shib yuborarsiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xavotir olma. Zo'r ishladiga, nima deysiz? Ha, hali bunaqasi bo'lmagan. Chet el qalay yaxshi joylashib oldingmi? Dahshat bu yo. Yana olimga o'xshagan 7ta 8ta bo'lganda undan ham zo'r bo'lardi. 4ta sen o'n bo'lgani yo. Bir oyda 800 ming dollar topish yo'zimi, uka? Bu gapingiz ham to'g'ri, lekin olim bechara bor o'rtog'ing. Yuragi xuruj qiyin ekan. Pul oyog'i umuman ishlamayapti. Do'stim bechora yuragi qattiq og'ribdi-da. gapirma. Sani orzu uyini ro'yobga chiqaraman deb-chi, 4ta odam uydan ayrildi. Endi chet elga pulsiz keta olmasdim-ku. Bu gaping ham to'g'ri lekin. Ha, hamma pullarimni jo'natib yuborasiz. Xo'p, xo'p, esdan chiqmaydi. Xayr, aka. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Xo'p, sog' bo'l. Bo'pti. Xayr. Xayr emas, alvido desa to'g'ri bo'lardi. Shuncha pulni senga beradigan ahmoq yo'q. Qo'lingdan kelsa o'zing yonim kelganda olib ket. Lekin kela olmaysan. Aeroportda o'zida qo'lingdagi kishan solib olib ketishadi. Ey Jamshid, Jamshid, sen do'stingga xiyonat qilding. Do'stga xiyonat qilish oqibati shunaqa bo'ladi. Aytishadi-yu, o'rini qaroqchi o'ldi deb.